Savdo uchun mani pulim yetarli emas. Menga investor kerak. Qanday qilib investor topsam bo'ladi? MyForex Fund yoki BlueFX yoki FTMO mablag' ajratib beradi va siz mana shu mablag'ni olib o'sha korxonadan savdo qilasiz. Korxona aytadi sizga, mana senga ham deylik 100 ming dollar pul. Faqatgina mana shu 100 ming dollardan sen agar zararing 15 yoki 10%dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, biz hisob raqamni muzlatamiz va pullarimizni qaytarib olamiz. 50-ga 50 foydani bo'lishadi, ya'ni mana 100 ming oldingiz, 1000 dollar daromad qildingiz, bu degani 500 sizga, 500 o'sha korxonaga. Sizning hisob raqamingizga oyma-oy pul tashlab beradi ular. Ya'ni mana 100 ming bilan boshladingizmi, kerak bo'lsa 1 yildan keyin hisob raqamingizni 1 million dollargacha olib chiqib olsangiz bo'ladi. Men hech qanaqangi chiqmayapman. Lekin oyiga 1% yoki 2% tushib turibdi. Zo'r-ku deydi, inflyatsiyadan yuqori, bank depozitidan yuqori. Savdo uchun mani pulim yetarli emas. Menga investor kerak. Qanday qilib investor topsam bo'ladi? Yoki qanday qilib men investorlar bilan ishlashim kerak? Mana shu kabi savollarga bugun mana shu videoda men sizga javob beraman do'stlar. Sizlar bilan Firuzbek Aliyev boshladik. Do'stlar, agar siz trading sohasiga kirgan bo'lsangiz, u yerda bir nechta yo'l ochiladi sizga. Savdo qilish uchun, ya'ni moliya bozorlariga kirganingizdan keyin siz o'zingizni pulingizga savdo qilishingiz mumkin yoki birorta bir korxonadan pul olib savdo qilishingiz mumkin yoki birorta bir investorni jalb qilishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bu yerda 3ta yo'lni men sizlarga mana hozir aytib o'tdim. Birinchi yo'l. Bu bozorga kirmoqdasiz, o'zingizni pulingiz bilan, o'zingizni bilimingiz bilan. Albatta, mana shu uchala yo'lda ham birinchi navbatda bilim turadi. Yaxshilab o'qib, o'zingizga o'zingiz yaxshi natija ko'rsatganingizdan keyin qanaqangi hisob raqam bo'lishidan qat'i nazar, realmi, demomi farqi yo'q. Yaxshi natija ko'rsatganingizdan keyin bozorga kirib, o'zingizni pulingizga, bu birinchi variant, savdo qilib o'zingizga o'zingiz yaxshi natija ko'rsatib daromad qilib yurish do'stlar. Bu juda ham bir oson variant, agar pullaring bo'lsa, shu variant sizlarga ma'qulroq, chunki o'zini puliga savdo qilgan traderda ishiga hech narsa yetmaydi baribir hamda, ya'ni o'zingizga xon, o'zingizga bek, javobgarlik ham o'zi bo'yningizda bo'ladi. Ikkinchi yo'li do'stlar, bu MyForex Fund yoki BlueFX yoki FTMO degan prop kompaniyalar bor hozir, ya'ni prop kompaniya deyilganda qaysidir korxona sizga ma'lum bir mablag' ajratib beradi va siz mana shu mablag'ni olib o'sha korxonadan savdo qilasiz. Albattagina o'sha korxona tarafdan belgilangan qonun qoidalar asosida. Ya'ni shunaqangi bo'lishi mumkinki, korxona aytadi sizga, mana senga ham deylik 100 ming dollar pul. Faqatgina mana shu 100 ming dollardan sen agar zararing deylik mana 15 yoki 10%dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, biz hisob raqamni muzlatamiz va pullarimizni qaytarib olamiz. Chunki sen bizga to'g'ri kelmaysan, bizga undan yuqori risklar to'g'ri kelmaydi degan usloviyalar bo'ladi. Siz qaysi biri, qaysi usloviya sizga, qaysi shart to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha shart tanlab savdo qilasiz. Ba'zi bir prop kompaniyalarda imtihon bor, imtihondan o'tganingizdan keyin sizga hisob raqam beradi. Ba'zi birlarda imtihon yo'q do'stlar. Ba'zi bir korxonalar 50-ga 50 foydani bo'lishadi, ya'ni mana 100 ming oldingiz, 1000 dollar daromad qildingiz, bu degani 500 sizga, 500 o'sha korxonaga. Ba'zi birlari 80%, ya'ni o'sha 800 dollar sizga, 20 ya'ni 200 dollar korxonaga. Ba'zi birlari 85 ga 15, 90 ga 10 va hokazo. Yaxshi savdo qilgan saringiz, agar o'sha korxonada shunaqangi shart bo'lsa, sizning hisob raqamingizga oyma-oy pul tashlab beradi ular. Ya'ni mana 100 ming bilan boshladingizmi, kerak bo'lsa 1 yildan keyin hisob raqamingizni 1 million dollargacha olib chiqib olsangiz bo'ladi. Ya'ni bunaqangi sharoitlar ham prop kompaniyalar beradi sizga. Faqatgina ba'zi bir strategiyalar yoki ba'zi bir savdo uslublari prop kompaniya tarafdan olingan hisob raqamlarga to'g'ri kelmaydi va shu tariqa odamlar prop kompaniyadan pul olgandan keyin ma'lum bir muddatdan keyin u pullarni yo'qotib qo'yishadi. Ya'ni ular belgilangan zarardan chiqib ketishadi. Misol deylik, qaysidir strategiya bo'yicha siz 10-15% yoki daha 20% zararga kirishingiz mumkin, lekin ma'lum bir muddatdan keyin u 20%dan chiqib ketib, kerak bo'lsa plus 10% qilishingiz mumkin degan narsani nazarda tutadi deylik, qaysidir strategiya. Lekin bu strategiyani siz prop kompaniya bilan ishlata olmaysiz va ular tarafdan belgilangan hisob raqamlarda ishlata olmaysiz, chunki ularda belgilangan zararlari cheklangan bo'ladi. Undan o'tdingizmi, hisob raqamingizni olib qo'yadi. Ko'p kishi o'ylaydiki, u hisob raqamlarda olib
fiksirovaniy ubytok degan narsa bor-da, ya'ni siz mana bitim zararga yopildimi, o'sha zararni ular hisoblaydi deb o'ylaydi. Yo'q, na samom deyil, uni qangi emas. Deylik, sizni ochiq bitimlaringizni o'zi prosadkaga, ya'ni zararga kirishda boshlasa, o'sha narsani ham ular inobatga olishadi, hisobga olishadi. Bu narsani o'zi ham sizga minus bo'lib qolishi mumkin. 3-uchinchi uslub do'stlar, bu chet el tarafdan, ya'ni chetdan, chet eldan emas, uzr, chetdan qanaqangidir investorni jalb qilish, ya'ni bu holatda nima narsa qilsangiz bo'ladi. Men birinchi navbatda maslahat beramanki, siz mana yaxshilab bilim olib, yaxshilab o'rganganingizdan keyin o'sha bilimlar ostida kichkinagina hisob raqam bo'lsa ham, realmi, demomi farqi yo'q. Siz ma'lum bir oy ichida natija ko'rsating. Deylik, bir oylik natija, 2 oylik natija bu natija emas, do'stlar. Hech bo'lmasam u yerda 6 oylik yoki 1 yillik natija bo'lsa, eng zo'ri mana 1 yillik natija, do'stlar. Eng kamida 1 yil natija qiling. Demo hisob raqamni ko'p kishi serioz qabul qilmaydi, bu katta xatolik. Trader uchun любой hisob raqam bu hisob raqam. Ya'ni siz любой hisob raqamni как realda qanday qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Siz o'sha demo hisob raqamda yoki mana hisob raqamda deylik, mana hisob demo hisob raqamda savdo qilib, 1 yil davomida yaxshi natija ko'rsatsangiz, o'sha natija bilan siz birinchi navbatda o'zingizni tanishlaringizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Obязательно men ishonamanki, hech bo'lmasam qanaqangidir kichkina summa berishga tayyor bo'lgan oldingizda birorta odam bo'ladi, do'stlar. U natijani ko'rgan odam o'ylab ko'radi, bu menga to'g'ri keladimi yoki menga to'g'ri kelmaydimi? Bu mana birinchi qadam. Faqatgina natija qilib turganlaringda do'stlar, ko'proq risk bilan stabilnostga e'tibor beringlar. Misol uchun o'zlaringga oldilaringni maqsad qo'yinglar. Chunki investorlar shunaqangi odamlarki, ular investitsiya qilgan, ya'ni sarmoya kiritgan summasiga qancha bir oyda yoki bir yilda yoki tam hatto har 3 oyda qancha daromad ko'radi foiz tariqasida, mana shu narsani bilish kerak bo'ladi. Agar siz qaysidir oy plus 50%, keyingi oy minus 20%, 3-chi oy plus 10% bo'lsa, bu narsani, bu kacherelarni investorlar yoqtirishmaydi, do'stlar. Shuni hisobiga ikkita narsaga e'tibor berishingiz kerak. Bu stabilnost va risklar. Ya'ni stabilnost deganda oldingizga bir oy ichida qancha daromad qilish uchun bo'lgan maqsadni qo'ydingiz va o'shanga erishdingiz. Katta summalar investorlarni qo'rqitadi, do'stlar. Aqlli investorlarni qo'rqitadi, do'stlar. Mana hammani emas, imminda aqlli investorlarni katta daromadlar qo'rqitadi. Masalan, bir oyda siz 10% dan daromad ko'rsatsangiz, bu investor ishonmaydi. Agar aqlli investor bo'lsa, ishonmaydi, ya deydi, bu laqatromdan narsa yo'q deydi. Agar siz deylik 1% yoki 2% ko'rsatsangiz, bu narsa haqida investorlar o'ylab ko'radi. Vo deydi. Yaxshi. Men hech qanaqangi ish qilmayapman, lekin oyiga 1% yoki 2% tushib turibdi. Zo'r-ku deydi, inflyatsiyadan yuqori, bank depozitidan yuqori. Mazza, ish qilmayapman. Zo'r deydi. Tushunyapsizmi, mana siz oldingizga mana deylik bir oyda 2% maqsad qo'ying depozitga nisbatan va shu maqsadga erishga harakat qiling, do'stlar. Ikkinchisi bu risk. Ya'ni 2% natijaga qanaqangi risk bilan erishdingiz? Ya'ni siz otkallasdagi abyomlar bilan savdo qilib erishdingizmi bu narsaga yoki kichkina-kichkina qadamlar bilan erishib keldingizmi bir oy davomida mana shu narsaga? Chunki men ko'p kishini bilaman, do'stlar, asosan novichoklarni, ular daje mana 2% ni kerak bo'lsa o'tirib kompyuterda oladi, tam bir kunda urib qo'yishi mumkin. No, bu narsa investorlarga to'g'ri kelmaydi, do'stlar, chunki o'ta maksimal risk bo'lgan bo'ladi bu sdelkada. Shuning uchun kichkina-kichkina qadamchalar bilan bir oyda mana shu 2% ni ko'rsatsangiz, bu juda ham bir yaxshi rezultat bo'ladi. Vaqt o'tgan sari, natija yig'ilgan sari, do'stlar, oldingizda odamlar to'planishni boshlaydi. Ya'ni, "Ey, nima qilyapsan? Qanaqangi ish bilan shug'ullanyapsan? Natija bormi? Ey, men ham qo'shilay, menga ham o'rga, davay mana pul tikaylik, birga qilaylik" degan narsalar bo'ladi. Men juda ham ko'p eshitganman bunaqangi voqealarni va o'sha 1 yillik natija to'plab turganingizning o'zida birorta odam chiqib qolishi mumkin. Yoki 1 yillik natijadan keyin, do'stlar, bu hayot pul yo'qmi, demak odam oqtarish kerak, u odamni ishontirish kerak, iltimos qilish kerak bo'ladi. Bu hayot shunaqa narsalar bilan erishiladi. Iltimos qilasiz, mana qarang, mana shunaqangi ideya bor, yangi soha, mana shu yangi sohada natijalarim yaxshi ketyapman, oyiga 2% yiliga tam o'rtacha 20-25% daromad qildim, mana risklarim hamma yo'q, chotki davay sherikchilikda ishlaylik, u narsani qilaylik. Yo, odam bilan kelishasiz, obязательно investor bilan kelishingki, foizga ish qilmanglar, do'stlar, u chaqib qo'yadi, yaxshilik bilan tugamaydi bu narsa. Chunki men ko'rganman bir ikkita holatlarda, to'shdi ular birorta bir investor topib foizga prosto pul olishgan, bankdan kredit olasiz, o'shanga o'xshagan qilib pul olishgan va
ma'lum bir paytga kelib u foizlarni to'la olmay qolgan, foizlar yig'ilib-yig'ilib endi u od yaxshi ketib turgan joyda ham yo'q, barbod bo'lgan do'stlar. Shunga hisob-kitob qilib turganda investorlar bilan foizga pul olmaylar. Opasni, o'ta opasni narsa. Shunaqani qilinglarki, как бы shirik sifatida ishlanglar u bilan. Ya'ni aytinglar, aka, men mana o'zimni bilimimni tiqmoqdaman bu sohaga, vaqtimni, bilimimni, bor butunmi mana o'zim tarafdan tiqmoqdaman. Siz tarafdan aka faqat pul kerak, qolgan narsani men o'zim bu yerda amalga oshirib beraman deb aytishingiz kerak bo'ladi va kelishib turganda zararga ham foydaga ham birgalikda sherik bo'lishlaring kerak bo'ladi. Bu holatda investor rozi bo'lishi mumkin. Ko'pincha holatlarda buni qanday payt investorlar rozi bo'ladi va faqatgina bu yerda ikkita shart qo'yadi ular. Asosiy ikkita shart qo'yishi mumkin. Birinchi sharti u oldin siz so'ragan summani bermasligi mumkin, kichikroq summa berishi mumkin, ya'ni test sifatida. Ular ham yo'qotishga tayyor bo'lgan summasini beradi. Misol uchun, siz deylik $10,000 pul so'rayapsiz, u odam sizga oldin $1,000 beradi, aytadi: "Ukam, davay, mana $1,000, ijozam 3 oy savdo qiling, ko'rsat natijani." 3 oy savdo qilasiz, natijani ko'rsatasiz, u bu narsaga ishonadi. Harakat qilmang, katta daromad qilganingiz, do'stlar, stabil ketgani harakat qiling. Shu oldingizga qo'ygan 1 yoki 2%mi, bir oyda xuddi shuni harakatini qiling. $1,000 egallang, 3 oylik natijani ko'rsating, ishoning, zo'r natija ko'rsatsangiz, immin stabil risk tarafdan investor sizga yana qo'shimcha pul hisob raqamingizga tashlab beradi va o'sha siz xohlagan 10 ming, kerak bo'lsa $100,000 kapitalga ega bo'lib, o'sha pulni keyin boshqarishni boshlaysiz. Ikkinchi tarafi bor bu yerda, investor rozi bo'lishi mumkin. Misol uchun, menda zararga ham, daromadda ham bilamiz, shiriman, faqatgina o'ylash mumkinki, mani daromadim buncha bo'ladi. Da zarar çünkü 100% uni bo'ynida hozir. Yo'qotib qo'ysa siz nima yo'qotasiz? Vaqt yo'qotasiz. Bu ham oliy ne'mat, no vaqt yo'qotasiz. U pul yo'qotadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni u odam aytish mumkinki, mayli mana zarar mendan ketyapti, shuni inobatga olgan holda daromad 52 50 emas, balkim 70 30 yoki 60 40, balkim 52 50 dir. Bu har doim kelishiladigan narsa do'stlar. Shu narsalarda siz kelishib olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu holatda yana bir bora do'stlar, bilim bu birinchi navbatda, ikkinchi navbatda bu oldingizga qo'ygan to'g'ri maqsad, ya'ni stabil maqsadga erishga harakat qilish kerak. 1%, 2% va deylik, undan uyog'iga tam mayli mana 3% bo'lsin oyiga, undan uyog'iga oshirib yuborish kerak emas, o'zingiz qiynalib qolasiz bu holatda. Keyingisi esa do'stlar, bu risk, ya'ni mana shu 1 oylik daromadingizga qanchalik riskovat qilib erishmoqdasiz va albatta mana shu o'zingizni savdo tarixingiz, demo bo'ladimi, real bo'ladimi, uni qizig'i yo'q. Samo glavni hisob raqamda tarix bo'lsa bo'ldi. Chunki yana bir bor aytib qo'ymoqdaman, ustasiga farqi yo'q deyishadi. Yaxshi trader bo'lsangiz, sizga любой shot real do'stlar. Demo ham sizga как real, real ham sizga как real. U traderlar, ya'ni professional traderlar o'zlariga bu demo yo, bu real degan gaplarda ishlatmaydi ular. Любой shotni bering, bir xil qaraydi u narsaga. Siz ham mana shunaqangi bo'lishingiz kerak. Do'stlar, men o'ylaymanki, bu maslahatlar bilan sizlar o'zlaringni, savdolaringni samaradorligini yana ham oshirib olasizlar va investor yoki investitsiya topishga yana bir qo'shimcha men sizlarga fikrlar berdim va mana shu fikrlar orqali o'zlaringni oldilaringga qo'ygan sarmoyaviy maqsadlaringizga erishib olasizlar. Rahmat.